Tozaladık mana chiroyli qilib. Aha. Hamma yoqda. Ayollarni, agrolatlarni tozaladik. Qo'shnangiz qanday ekan, qo'shnangiz? Qo'shnilarimiz zo'r. Yaxshi ekan? Tanishdingizmi? Yaxshi insonlar ekan. Ha. Tanishib, ertamanda kechqurun gaplashib turibmiz mana yonboshimizda. Men shu O'zbekistonda Andijondan Paxtaot rayonidan bo'laman. Andijon. Mana shu bolalarimni mana shu uyga joylashtirib kelay deb kelib, Nursulton bilan mana uchrashib, Bu yoqda ekanda огород. Qullar endi hayvon qilish, Mol qilish. Qilib biznes qilishda. Molga Biznesda endi. Molga yaxshi ekan bu yoqda. Molga zo'r ekan, hamma keng yaylov ekan, mana osongina baqas ekan. To bahordan qor tushguncha shu yaylovda baqas ekan, qishda shunday yemlaysiz ekan, shu bilan yana bahorga chiqib ketsangiz baqash oson ekan deb keng yaylov. Mana. Shuncha havas qilib odamlar keldi sheyga. Toshga tekin. Aha. Yaxshi. Kartof. Sog' bo'lsin, ishingizda omadini bersin. Bola qaysi hozirasini ko'rib, hamisha sog' salomat o'ynab kulib turishaylik. Assalomu alaykum hurmatli men mekendештерим. Жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы туугандар. Эсиңиздерде болсо, ушу аксакал прямой Өзбекстандан учуп келип, Нурсултан бизге үй таап бересиң деп айткан болчу, билесиздер, а? 2-3 күн алдыңкы видеодо көрсөңүздөр болот. Туугандар, адрес боюнча адрес Тверская область, город Бежецк. Мына ушу үй насип кылган экен. Азыр келип алып отурган учуру жолдун жээгинде. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып аксакал менен чогуу танышалы. Видеого бирден класс басышты унутпаңыздар, бирден былчитип классты басыңыздар. Ассаламу алейкум. Намдимсиз, саламатмысыз? Tinchmisiz? Assalomu alaykum. Nursulton yaxshimisiz? Mana aşağıdan yaxshi niyatlar bilan uylar olib aşağıda bir tirikchilik qiladi deb keldik. Sizga ming rahmat. Mana 3 kun 4 kun olib yurib, mana shu uylarda olib berdingiz, mana nasib qilsin deb. Bolalar deb ishga joyladingiz, rahmat. Sizga katta rahmat. Sizga ishonarlik, haqiqiy to'g'ri bola ekan bu bola. Bu bolaga ishonaveringlar. Mana uylarni maza qilib o'tiribmiz, mana issiqqina. Uyingiz qut bolsun aksakal. Rahmat, sizga katta rahmat. Nasip qilgan bolsun, ha, uşul yerlerde toylar bolsun. Etganiz kelsin. Özünüzde bir sera bizning ko'ruvchilarga tanishtira ketasiz bakam. O'zingiz qaysi joqdan bo'lasiz? O'zbekistondan. Men shu O'zbekistonda Andijondan Paxtaot rayonidan bo'laman. Andijon. Mana shu bolalarimni mana shu uyga joylashtirib kelay deb kelib, Nursulton bilan mana uchrashib, yaxshi bola ekan, yaxshi uylardan ato qildi mana bizga. Bolalarni ishga ham joylashtirib, ertadan xudo xolasa hammasi ishiga boradigan qilib qo'ydi. Rahmat mana shu bola, jon bo'lmasin. Niyat maqsadiga yetsin, bola chaqasini oziq-ovqatini ko'rsin iloyim. Rahmat, nasip qilgan bo'lsin. Bu joq o'g'lingiz ekan, ha? Cho'ng o'g'lingiz. Ha, katta o'g'lim bu. Bu kishi yashaydi da buyursa. Mashinada nevaralarni olib kelyapsiz. Ha, juda. Shu bir nima qilib keldik, mana xudo xohlasa niyatimizga yetdik. Bu joqdan havosi qanday ekan aksakal? Havosi yaxshi ekan. Men xiyla o'zgarish bo'ldi menga. Aşağıdan ko'ra. Salqin. Ha, salqin. Yaxshi yer. Yaxshi. Buyursa baldarni bu yoqqa jaylab qo'yib turib harakat etgansizlar. Ha, qayerga ketaman, ha. Qut bo'lsin. Bu joq o'g'lingiz ekan, cho'ng o'g'lingiz. Katta o'g'lim. Aha, bu kishi buyursa yashaydi. Ha, albatta. Assalomu alaykum. Nasib qilgan bo'lsin uyingiz akam. Rahmat, sog' bo'ling. Uyingiz yoqdi akam. Albatta, yoqdi. Жақсы жерден екен, жолдың жегінде, қараңыздар, трассаның жегінде. Бұл үйді біз YouTube-қа дағы шығарышқа успейт етпедік. Айтам, келіп еле атаңыз, бұл ақсақал кіші келіп Нұрсултан үй таап бересің дегеннен біз YouTube-қа шығарышқа успейт етпедік туғандар. Келіп еле ұшы үйді акабызға насip қылған екен, алып отырады, насip қылсын. YouTube'da ko'rmadim haqiqatdan men ham. Aha. YouTube'ga chiqarmasdan kelib oldim mana. Yo'l bo'yida ekan, mana shaharga yaqin. Xudoga shukr. Mana chiroyli o'tiribmiz. Uyingiz qanchaga tushdi? Uyimiz Общий. 540 mingga bo'ldi uy. Aha. 30 ming takmitiga ketdi. 570 mingga tushdi uy. 570 mingga. Uy 40 sotuq jeri menen, akam. Uy qancha kvadratный metrli? Uy 70 kvadratный metr. 70 kvadratный metr cho'ng uy. Ушундай болгон үй экен. Огородуңуз нар жакта. Үйдү бир сыра көргөзүп чыксак болобу биздин көрүүчүлөргө, а? Жүрүңүздөр, анда эмесе видеого класс басышты унутпаңыздар. Бирден былчитип классты басыңыздар деп коюңуз аксакал. Классты басыштын, а, биздин көрүүчү. Ha, классты басыңдар, лайкты басыңдар деп кой. Ана. Mana ko'rib chiqinglar. Ана, жүрүңүздөр. Акамдын алган үйүн келип чогуу көрөлү.
Бул жак биринчи алган кезиңизде могул жактар бүт чөп басып аткан болчу, а? Чөп. Чөптөрдү бүт. Çöpçü tozaladık mana çıraylık kılıp. Aha. Hamı yoktu. Ayağlarda, agaratlarda tozaladık. Кошунаңыз кандай экен, кошунаңыз? Koçlarımın zor. Жакшы экен? Тааныштыңызбы? Yaxşı insanlar ekan. Ha. Tanışıp etmende kesini gaplashtiribmiz mana yon başımızda. Endi buyursa, могул жакты бүт забор кылып чыгат экенсиз да, секин, а? Тосуп. Kılamiz endi alıp. Огородуңуз болсо нар жакта, а? Nayata. Ya mal alıp gelamiz endi bunu bir yağa. Куда каласа. Малды дагы өзүбүз таап беребиз, куда каласа. Мына туугандар, ушундай үйдүн сыртынан ушундай көрүнүшкен, көрдүңүздөр. Үй аябай чоң, сонун үй. Үйдүн ичин көргөзөлүбү? Же сыртын көргөзөлүбү? İçini göreylik, keyin tashqariga chiqamiz. Ичини көрөлү биринчи, а? Кире берели. Кана бисмилла, баштаңыз. Баштаңыз сиздерден кийин. Аксакал баштаңыз, сизден кийин басар. Кана бисмилла, жүрүңүздөр. Үйдүн ичин бир сыра биздин көрүүчүлөргө көргөзүп өтөлү. 540 миңге алып тур туугандар. Кана бисмилла деп кирели. Киргенде ушундай болгон. Охо, светтерди жандырып мына. Ушундай болгон. Холу бар экен, көрдүңүздөр, коридор. Секин ремонт кылып атат экенсиздер да бул жактарын, а? Буйрса бир айдан кийин келсем, бияктар бүт евро ремонт болуп, а? Бүт сонун болуп калат. Кана? Жүрүңүздөр. Жүрүңүз, ал жагын дагы көргөзөйүк. Баса бериңиз аксакал. Сизден кийин басалы. Кана бисмилла деп бул жагына кирели. Охо, кана. Үйүңүз куттуу үйлөрдөн болсун, а? Ох. Жылуу экен, а? Печкен жактыңыздарбы? Onu yaptı gümbüllep. Aha. Mana uy mana katta. Бул жак зал болуп калат экен, а? Ушундай болгон зал, көрдүңүздөр. О, дивандарды дагы алып келип койдуңуздарбы? Же бар эле бул дивандар? Бүт бардыгы бар эле, а? Бул жак зал экен, ушундай болгон, көрдүңүздөр. Нар жакта спальный бөлмөсү, а? Ал жакта көрсөк боло береби, аксакал? Кана бисмилла деп бул жагын көрөлү. Бул жак ушундай болгон. Көрдүңүздөр, спальный бөлмөсү экен туугандар. Үй аябай сонун, жакшы вариант чыкты да сизге. Өтө сонун жакшы вариант чыкты. Куда деген адам экенсиз да кем? Katta ekan, undan kichkina emas ekan, yaxshi ekan. Өзүңүзгө жактуу самый главный. Yaxshi. Балдарга жактуу экен. Hammasiga yaxshi, zo'r ekan. Насип кылган болсун. Неберелер дагы келип мына ойноп атыптыр, а? Мына ушундай үй экен туугандар, көрдүңүздөр. Бул жак спальный бөлмөсү. Бүт бардык мебель себелдери калыптыр да. Мебелдери. Бул жак зал болуп калды, ушундай болгон. Бул кухняны алып келдиңиздерби? Же бар эле могу кухнясы? Бул дагы бар эле. Бүт бардыгы бар экен да, сонун кылып коюпсуздар да бул жагын. Мына ушундай вариант экен туугандар. Жүрүңүздөр, огородун бир сыра көргөзүп чыгайлы, аксакал. Огородду көргөзөлү, а? Бул жакта экен да огород. Бул жакта каласызбы эми буйрса? Же Өзбекстанга кетесизби? Турасыз да буякта, а? Endi zerikkinimizda turib turamiz, bo'lmasa ketamiz zerikkanda. Zerikkende kelesiz. Chiqarib ketamiz hali. Akam, buyursa qanday maqsadlar, planlar? Endi planlar bu yerda endi hayvon qilish, Mal qilish. Qilib biznes qilishda. Malga Biznesda endi. Malga жақсы ekan bu жақта. Molga zo'r ekan, hamma o keng yaylov ekan, mana osonga baqasiz ekan. To bahordan qor tushguncha shu yaylovda baqasiz ekan, qishda shunday yemlaysiz ekan, shu bilan yana bahorga chiqib ketsangiz baqish oson ekan deb edi, keng yaylov. Mana. Shuning uchun havas qilib odamlar havas qilib keldik shu yerga. Qana жүріңіздер. Огородын көргөзөлү. Kartoshka tekin. Aha. Yaxshi. Картошка егин тигин кылса дагы аябай сонун экен, бул жакта. Кана жүрүңүздөр. Бул жак огород экен туугандар, көрдүңүздөр. Ушундай полный тосулган огороду. Документ боюнча жери болсо, жери 40 соток отдельный туугандар. Ушундай. Бүгүнкү күндө жыйнап атыптыр, а? Almalar var, hamyo var, malinalar var, nimalar var, kulpanaylar var, hamyo var ekan. Mana, бул жак огородуңуз. Бул жак огород болуп калды, мол сарайы. Бул жак сарайы да даяр экен, а? Сарай. Сарайга малды камасаңыздар боло берет. Таяр экен, а? Так, мол жак болсо, дальше поля. До поля. Odamlarga da bemalol baqaveramiz ekan. Bemalol baqa berasizlar. Shu bilan mol boqishda. Mal qilish. Hayvon ko'paytirish. Mal. Biznes. Torpoqtordu alasizda buyursa. Torpoqlarni olamiz, ko'paytirib sotamiz. Bul jakta malga жақсы ekan shartlari. Molga zo'r ekanda. Videolaringizni ko'rib, mol boqish oson ekan, yaxshi ekan deb keldikda havas qildim. Mana Xudo xolasa biz ham boshlab olsak, mollarni baqib, mana shu yerda yuramiz-da.
Xudo xolasa, aka bo'lib, men de o'sha rayonda yashayman. Tug'anlar, narqi Bejeskiyga yaqin yerda. Ko'kozning razницасы 7 kilometr ekan, ha? Kilometr ekan. 7 kilometr mendan ari olib tur. Juringizlar, polasi olsa, bu yoqqa neni qazib Septik klasstarmi? Ha, mana ashqada shu musullar tashib yuborgani qilmayapti. Ha, septik ekan, ha, bu yoqqa. Onda o'g'on septik qazib tur tug'anlar. Ko'rdingizlar? Огород shunday ekan, ko'rdingizlar, janag'i 40 sotiq jeri bo'lsa, o'shandan nari tetiga daraxtlarga cheyin nar jag'i pola. Bu yoqda banya ekan, ha? Banya ekan. Mana. Muna o'shunday variant ekan, ko'rib chiqdingizlar tug'anlar. Algan uyi dag'i bir jol qut bo'lgan bo'lsin, nasib qilgan bo'lsin. Rahmat, mana yaxshi. Mana kelamiz degan Tojikistonlik, O'zbekistonlik, Qirg'izistonlik bizning tug'anlarga qanday sayohatingizni berib ketdingiz? Sizga keladigan odamlar bo'lsa, bemalol kelib yashab, mana shu nima qilsa bo'ladigan yer ekan. Keng yaxshi yerlar, yashasa bo'ladigan yerlar ekan. Hech qiyinchilik degan narsa yo'q ekan. Hamma yashashgan. Agar xohlaganlar bo'lsa, kelinglar. Nursultonga telefon qilingizlar deb qo'yamiz. Nursultonga telefon qilinglar. O'zlari mana olib yurib, mana shu uylardan sizlarga olib kelib joylashtirib qo'yadi. Rahmat akam, rahmat. Akam, siz o'zingiz O'zbekistondan jaranisiz, ha? O'zbekistonda. Demak, O'zbekistonning jarandlari, O'zbekiston fuqarolari uy olsa bo'lar ekan? Albatta O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolari kelib bemalol kelib uy olsa bo'laverar ekan. Migratsion bo'lsa bo'ldi ekan. Pasport, migratsionniy. Pasport, перевод pasport, migratsionniy. Registratsiya bo'lsa, daha yaxshi bo'lsa. Qiyinchilik yo'q ekan. Mana. Shuni kelib olasiz ekan, yashayverasiz ekan. Yaxshi. Kelinglar, olinglar, mana shu yerda billa oshnoqayni bo'lib yashaymiz. Ishoninglar, kelinglar, yashaylar. Mana, o'qitingizlar, O'zbekistonning qaysi jag'idanman dedingiz? O'zbekistonning Andijon viloyati Paxtavod tumanidanmiz. Paxtavoddan. Paxtavoddan. Mana. O'qitingizlar tug'anlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon turingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.